Sizlarga proyekt qilingan Damas ko'rsataman. To'liq variantda mashina, шумоизоляция bo'lgan, hamma narsasi bor ekan. Тонировка lar qilib qo'yilgan, подножка largacha установка qilingan. Maybach сакетский balonda turibdi, aytganimdek mashina olib beradi. To'liq variantda шумоизоляция bo'lgan. Salonlarni bitta ko'ring, aka. To'q yashil qilib кожа qilib qo'yilgan ekan, akalar. Mana bunaqa кожа ga moslab turib yaxshi qimmat чехол taqilgan, mechiga ulargacha установка qilingan, akalar. 80 ming kilometr bo'libdi, анатомический rullargacha установка qilib qo'yilgan. Mana bular подушка li qilib обшивка lar tikib qo'yilgan ekan qora joylari. Black piano bo'lgan, akalar, salon detallari, Evoker поликилон hamma narsasi bor. Дефлектор larga nechi, akalar. 80 ming kilometr yurgan. Bunaqa Pioneer original магнитофон largacha установка qilib qo'ygan. Barlarini ko'ring chiroyliligini, aka. Xohlasa olib maza qilib haydaysiz, akalar. Bunaqa Damas har doim ham kelavermaydi, akalar. Xudo xohlasa olib maza qilib haydaysizlar, hech qanaqa xarajati yo'q. Iris облицовка lar taqib qo'yilgan, faralar ishlari qoraytirib qo'yilgan. Bitta shu тонировка ruxsatnomasi tamom bo'lgan ekan. Xohlasanglar to'lab yana haydab olsa yursanglar bo'ladi, yoqmasa ishlatib tashlanglar ham bo'ladi. Xohlagan ustalarni olib kelib ko'rsatib olasizlar. 5700 dollar bo'lsa berib yuboramiz.